joriy yilning 18-19 may kunlari Ichki ishlar vazirligi akademiyasida Xalqaro UNICEF tashkiloti hamda Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati mas'ul xodimlari ishtirokida seminar tashkil etildi. Ushbu seminardan ko'zlangan maqsad yo'l transport hodisalarining oldini olish, harakat xavfsizligini ta'minlash, tezlikni boshqarish hamda ilg'or tajribalarni almashish ko'zda tutilgan. We the vehicles on the 1.3 million global движение в стране имеет стойкую тенденцию к ухудшению основными факторами. I thought that there was no безопасность дорожного движения.